O'zingni bunchalar osmon tutarsan. Tuproqning qadriga qachon yetarsan? Pulingga ishonib xandon otarsan, bir narsani doim yodingda tutgin. Bir kuni shu yerga singib ketarsan. Qolib ketar yig'gan mol-u davlating. El ichinda topgan obro'-hurmating bir kun kelib tugar olgan muddating. Bir kuni shu yerga singib ketarsan. 2-3 so'm tushib qolsa qo'lingga, manmanlik o'rnashar darrov fe'lingga. Bunchalik ishonma axir pulingga, bir kuni shu yerga singib ketarsan. Quvonmagin bu 3 kunlik davronga, vaqt kelib aylanadi yolg'onga, bilet olib borsa kelmas tomonga, bir kuni shu yerga singib ketarsan. Og'ir olma Xushnud Rahim so'zini. U ochmoq istada aqling ko'zini. Sotib ola olmaysan yerning yuzini, bir kuni shu yerga singib ketarsan.